hammaga salom do'stlar videoingizda eng asosiy rol o'ynaydigan narsa bu ovoz agarda videoingizni sifati unchalik sifatli bo'lmasdan lekin ovozingiz sifatli bo'lsa videoyingizni ko'rishni iloji bor lekin tomoshabinlar <laughs> uni ko'radi <laughs> agarda videoingiz sifatli bo'lib turib shunchalik sifatli video lekin ovozingiz shum bilan ya'ni vish vish qilib noto'g'ri bo'lsa nah, ovozingizni eshitish noqulay bo'ladigan bo'lsa sizni videoyingizni tomoshabinlar ko'rmaydi shuning uchun qanday qilib ovozingizni obrabотка qilish mumkin shu haqida bugun men darslik qilishga harakat qilaman programmada adop audition degan programmada ovozni montaj qilamiz har xil uslublarni bilarni bugun iloji boricha ko'p ko'rsatishga harakat qilaman qani endi boshladik kamroq gapiramiz adop auditionga kiramiz kirganimizdan keyin ki shu e, oyna ochiladi faylni bosib turib new degani bor session degan e, audio faylni bosamiz audio faylni bosganimizda so'raydi qirq e, sakkiz sizni mikrofoningiz e, studii agar e, studiyada ishlatiladigan mikrofon bo'lsa bir yuz to'qson ikki ming oddiy mikrofon bo'lsa qirq sakkiz mingni bosasiz stereoni monoga o'tkazib qo'yamizda okayni bosamiz okayni bosganimizdan keyin yangi audio fayl hosil bo'ladi keling yana biror bir narsa aytib ko'ramiz bir ikki uch bu m san... hozir hozir men настройкаsidan mikrofoningizni tanlab qo'yishni unutmang uh, edit joyiga kiramizda preferencega kirib turib audio hardware degan joyda mikrofonni samsung seno ain yu pro menda shu mikrofonim studiya mikrofonim shuning uchun o'zgartirishni esinglardan chiqarmanglar настrойка audio higdway degan joyda default input degan joyiga mikrofonlarni yozib qo'yasizlar hop hammaga salom bu samsung seno agin pro degan mikrofonning test записи 5 sekund indama indamay turishingizga to'g'ri keladi 5 sekund hech nimani gapirmasdan o'sha joyni yozib olishingizga to'g'ri keladi bu nimaga kerak chunki manabaqa baland joylarini o'chirib yuborasiz belgilab turib belgilab turib delete knopkasini bossangiz yoki bo'lmasam o'chiradigan knopkani bossangiz o'chirib yuboradi shunday joylarni o'chirib orib turib belgilaysiz shunchalik joyini eshitib ko'rsangiz bu yerda shuм bo'ladi ya'ni vishagan ovoz bo'ladi shu vishilagan ovozni yozib olish kerak shuni hgan ovozni yozib olganimizdan keyin control shift p bosamiz shunchaki shift va p, -p knopkasini birga bosganimizda u shu şu, шhумni ya'ni shi ovozni o'ziga oli oladida nusxasini oladi keyin hamma yo'g'ini bosamiz hamma yog'ini bosganimizdan keyin control shift p ni bosamiz hamma yo'g'ini qilganimizdan keyin control shift p ni bossak Oy. bir daqiqa control shift p ni bosganimizdan so'ng ushbu oyna hosil hozir boshqatdan chiqamiz mana belgilaysiz belgilaganingizdan keyin contle shift pni bossangiz ushbu oyna chiqadi ushbu oyna chiqqandan keyin nima qilamiz ushbu oyna chiqqandan keyin o'zimizga mos qilib to'g'rilaymiz masalan hammaga salom bu samsung c nol один yu pro degan mikrofonning test записи shum yo'qligini bilishingiz mumkin yanada ham shunday darajada примерно shunday qilib qo'ysangiz shum yo'q bo'ladi applay deganini bosasiz applay deganini bosganingizdan keyin уже nima desam bo'ladi appleay deganini bosgandan keyin ужe shum o'chirilib ketadi mana bu yerda hech nima yo'q bu yerda shu datchikni ko'rsatishi bo'yicha hech nima yo'q Ya, bu ovozlarni qilgan joylarini o'chirib yuborasiz o'chirib o'chirib yuborganingizdan keyin chiroyli ovoz hosil bo'ladi endi ovozni hammaga ovozni sifati yoqmayapti masalan menga nima qila olaman hammasini belgilayman ikki marta ikki marta chap tugmachasini bossam mishkani hammasi belgilanadi undan keyin mana sizda shunday turadi effects rack degan joyga o'tib turib preset degan joyga o'tamizda bu yerda har xil nimalar bor podcast voice degan joyi bor ushbuni ushbu effektni bosganimizdan keyin ovozimiz yanada o'zga boshqacha bo'lib chiroyli bo'lib qoladi bu adaptiv adaptive noise reduction deganini o'chirib qo'yamiz endi eshitib ko'ramiz hammaga salom bu samsung c nol odin u pro degan mikrofonning test записi endi ushbu effektsiz eshitib ko'ramiz hammaga salom bu samsung c u pro degan mikrofonning test zapisi. ushbu effektni qo'llashlik uchun applay knopkasini bossak effekt qo'llanadi lekin men ko'proq meni ovozimga bu effekt unchalik tushmaganligi uchun men radio effekt radiodagi effektni гоlos diktori degan narsani yoki bo'lmasam radio effekt degan joyi bor o'shani ishlataman mana hammaga salom multiban kompressorni o'chirib qo'yamiz hammaga salom bu samsung c nol один yu pro degan mikrofonning тест записи endi effektsiz eshitib ko'ramiz hammaga salom bu samsung c nol один yu pro degan mikrofonning тест записи effektni yoqib o'chirdim o'rtada farqini sezgan bo'lishingiz kerak hammaga salom bu samsung c nol oдин yu pro degan mikrofonning test zapisi bo'ldi effektlardi effekti qildi effektni belgiladim endi mastering degan narsa bor keyin special degan joyiga yozgan audioingizni hammasini belgilab ikki marta bosganingizda belgilanadi effectsga kirib special mastering degan специальный degan joyga kirib turib masteringga kirsangiz ushbu значения лаrni qo'yishingizga to'g'ri keladi bu yerda bunga галочка qo'yasiz yigirma to'rt o'n olti yarim ming o'n ikki ming to'rt yuz bu yerda to'rtu yetti to'qqizu yetti minus nol o'ndan bir buni esa yigirma pрotцентga qo'yasiz примерно keyin revert degan joyini nol proцeнтtga qo'yib qo'yasiz mana hammaga salom bu samsung c nol один yu pro degan mikrofon

hammaga salom bu samsung c nol u pro degan mikrofonning test zapisi. mana shunaqa gaplar shu bilan faylni soxranit qilasiz eksportni bosib turib faylni bosganingizdan keyin xohlagan usulda agar ovozni качествоli qilishni xohlasangiz Uh, wave degan pcm degani bor ushbuni ushbu formatda qilsangiz uh, formati saqlanib qoladi eng chiroyli formatda ya'ni eng kuchli sifatli formatda bo'ladi okeyni bosasiz ushbu disk users users doкument degan joyga saqlanib bo'ladi ya'ni o'zingiz belgilagan joyga bu yerda roni bosib turib o'zgartirishingiz mumkin okeyni bossangiz saqlanib bo'lib qoladi shu bilan darsimni uh, videourok ya'ni darsimni yakunlayman hammaga xayr omad tilab qolaman agarda video yoqqan bo'lsa layk bosib qo'llab quvvatlashni unutmang hammaga omad xayr sog' bo'ling